rasuli akram alayhissalotu vassalom bir hadislarida aytadilarki oxiri zamon bo'lganda bir odamlar chiqadi din bilan dunyoni talab qiladilar ya'ni dinni yuzasidan dunyo to'plashga o'tadilar odamlarni ko'rganda qo'yni terisini yopinadilar ya'ni odamlarga qo'yday bo'lib ko'rinishadi yuvosh tillari qanddan ham shirin ammo qalblari bo'rini qalbidek ichchatoq bo'ri ko'rganni g'azishga o'tadi sirtidan qo'y tilidan shakar tom turibdi dinni o'ziga daromad manbasi qilib olgan ana shunday bo'lganda deydilar rasululloh alloh taolo ularni o'zlarini bir fitnaga uchratadiki o'sha fitnadan ulardan eng halimi ham hayron qoladi haligi uncha muncha narsa ta'sir qilmaydigan qanday mushkul kelsa ham ko'taraman deb yurgan bo'ladiyu lekin ana shu gnobokorliklari uchun kelgan fitna o'sha halimlarini ham hayron qilib qo'yadi degan alloh subhanava taolo o'zi bundan hammamizni saqlasin